Hozir musulmon musulmonni sotayapti. Musulmon musulmonni podstavka qilyapti. Qaysi o'rinlarda? Peshaxotning palasalarida. Yosh-yosh yigitlar yo'lovchilarni mashinada kelayotganlarni podstavka qilyapti. Ataylab qilyapti bu narsani bu. Yordam berish uchun qilayotgani yo'q, pul ishlash uchun qilyapti. 5% o'sha jarimani foyda 9 ming so'm bo'lar ekan. O'shani uchun bu yerdan bittasi mashina kelganda, bu yerdan yuryapti-da, har qanday odam ham to'xtata olmaydi, 60 ta kelayotgan odam ham to'xtata olmaydi, 3 metr nariyodan odam yurib qolsa. O'sha to'xtamay o'tvorsa, shuni nomerini olib nariyaqqa jo'natyapti, 5% 9 ming so'm bo'lar ekan, shunga mayli sot. Ijtimoiy xavfi katta bo'lgan ishlarda sotmaydi, qancha sotsang sot, yetkiz, men ham yetkazaman kerak bo'lsa. Bir terroristik harakat bo'layotgan bo'lsa, birov-birovning joniga qasd qilayotgan bo'lsa, o'g'irlik bo'layotgan bo'lsa, bir joyga o't qo'yaman desa, borib sot. Mana kecha o'sha kampirni o'ldirganda shu yerdan qancha mashinalar o'tgan, bittasi ham to'xtamadi, deyapti-ku. Avariya bo'lgan joylarda ko'ring. Avariya bo'lib bir inson o'lib, bittasi jon talashib yotibdi. O'sha bu yerda borgan odam mashinasiga solib shuni olbarsam joni saqlanib qolar ekan demayapti. Borib tepasida turib videoga olib dunyoga tarqatyapti o'sha joyda jon talashib yotgan insonni. Qani musulmonchilik? Bu ishni kim qilyapti o'sha palasalarda peshaxonlar kim qilyapti? Kim o'zi ular? Kimni bolalari? Men ochiq aytaman. Ular chorrasiga bostirib kelganda mana bu yerda ishon bor, mana bu yerda qori bor, mana bu yerda olim bor, mana bu yerda mulla bor, mana bu yerda imom bor, mana bu yerda bor deb sotgan odamlarni chavara avaralari shular. Ular o'sha paytda millatini o'shalarga sotganmi? Bugun o'shalarni chavaralar shu iflosning millatdoshini sotyapti. Ertaga ozroq bir kattaroq ish bo'lsa, siz bilan meni millatni shundoqqa sotib yuboradi bular. 5-9 ming so'mga sotib yuborgan inson kattaroq 1 million bersa, butun hamma yog'ini sotadi. Xudodan qo'rqqanligi uchun qilyaptimi shu ishni? Bir do'stimiz padaringa ming la'nat deyapti. Yo'l qurilishida yurish iloji bo'lmadi deydi. Shunda palasani bosib, bunda o'tvordim deydi. 1,200,000 so'm to'ladi, shuni haligi telefonda olib jo'natib yuborgan. Padaringa ming la'nat, bolangni janozasiga ishlatgin deyapti. Shu duo kerakmi bizlarga? Shu duoibat qarg'ish kerakmi bizlarga? Yana eng qizig'i shuki, mashinasi yo'q odamlar qilyapti shuni. Mashinasi bor odam ikki dunyoda bu ish qilmaydi, chunki o'zi biladi yo'lda harakat qilib, to'g'ri yo'l olmasligini, vaqti kelganda xato qilib qo'yishligini o'zi biladi, uni ish qilmaydi. O'shani shu mashinasi yo'qlar, mashinasi borlarga hasad qilib qilyapti. Ko'ra olmaslik uchun qilyapti. Bu ham Xudodan qo'rqqanlik uchun qilyaptimi? Birodarlar, Xudodan qo'rqish oson emas bu. Mana hozir oshdan chiqingda, boringda